Motoblok qiziqib yurgan akalar uchun motobloklarimizni оптом narxlarda berib yuboryapmiz. Kimga qizig'i bo'lgan bo'lsa, narxlar ancha pasaygan. Narxiga kelgan bo'lsak, toza 170 motorli, 7 ot kuchli motobloklarni 2 million 700 ming so'mdan qo'yib qo'yganmiz. Xo'p, bu yerda солярка li variantlari bor, 173, starterli variant, бесстартерный variant. Xo'p, videomiz, akalar, bugun kichkina motobloklar haqida emas, umuman kichkina motobloklar haqida emas, katta motobloklar haqida sizlar uchun gaplashamiz sizlar bilan. Xo'p, faralari LED fara qo'yilgan, toza 190 motorli, sifati yaxshisi bo'lgan. Sizlar uchun ko'rsatib o'tib ketaman. Mana bunaqa ko'rishlaring mumkin, 360 gradus. Ko'pchilik mana reduktor katta deydi, коробка si katta deydi. Man sizlarga коробка ni ham eng kattasini, reduktorni ham eng katta variantini ko'rsataman mana sizlar uchun. 360 gradusga aylanadi. Qo'ygan joylaringda bemalol 360 gradusga burib olsalaring bo'laveradi. Hattoki freza haydab turganlaringda, yer haydab turganlaringda frezasi bilan ham aylanadi. Nimaga desalaring, подшипник li balon emas, akalar, подшипник li balon emas. Mana shu o'zida qo'yilgan 360 gradus коробка bilan bemalol aylantirib beradi. Frezalaringni ham, yer haydab turgan joylaringni ham. Xo'p, коробка si ancha katta коробка. Mana Instagramda mana shu коробка ni, mana biz 188 imizda bor. Mana shu коробка ni katta коробка deyishyapti. Mana. Mana uni коробка sini ko'ringlar, akalar. Bitta solishtirib ko'rasizlar o'sha коробка si katta deb turgan odamlarniki bilan bitta solishtirasizlar, keyin yonimizga kelaverasizlar. Kentaur firmasiniki, оригинальный Kentaur mana. Uchta, ikkita скорость bo'ladi. Bitta birinchi скорость, ikkinchi скорость, bitta задний. Akkumulyatorlari katta akkumulyator qo'yilgan. Kichkina akkumulyatorlarimiz, benzin солярка baklari ham bor. Xo'p. Narxini 700 dollardan qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, 700 dollardan 360 gradus burilgan 900 dollardan sotishyapti buni variantini. И коробка sini ancha kichkina variantini shuni narxda sotishyapti. Biz sizlarga коробка si kattasini shuni narxdan qilib beramiz. Xo'p, benzinli variantimiz ham bor bularda. Mana benzinli variantimizda ham коробка si ancha katta. Benzinli variantimiz 360 gradusli variant. Коробка sini e'tibor beringlar, ancha variant katta коробка si. Mana shunaqalarni katta коробка deb sotishyapti mana. Katta коробка hisoblanmaydi, akalar, bular. Обычный коробка bular. Mana uni katta коробка desa bo'ladi. Ana shuni katta коробка deyiladi, xullas. 612 balonlarda kimga qizig'i bo'lgan bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqinglar. Instagram, YouTubedan ko'rib turib telefon qilamiz degan akalarimiz uchun, qilyapmiz degan akalarimiz uchun скидка lar bilan, доставка lar bilan qilib beramiz. Toshkent shahar bo'yicha доставка miz tekin, viloyatlarga kelishilgan holatlarda доставка qilib beramiz, akalar buni. Ko'rishlaring mumkin, buni 7 ot kuchidan 17 ot kuchigacha assortiment juda ham katta. Kelib turib bemalol Viberdan tanlab olsalaring bo'ladi. Ishlatib tekshirib beramiz, 6 oy garantiya servislari bilan qilib beramiz bularimizni. Video yoqqan bo'lsa, bittadan kanalimizga layk turib, подписка bo'lib kuzatib boraverasizlar, akalar.